Ukam, ani grillimdan ham bitta solgina. Ukajon, o'sha kuygan qatlami bo'lsa ham, odamlardan ortib qolgani bo'lsa ham, ozgincha bering, qornim rosa ochildi. Ey amaki. Mana buni oling. Boshqa joydan harakatingiz qilavering. Man bolam gado emasman. Man ozgina qornim ochligi uchun ertaga pensiyam tushsa olib kelib berib ketaman, bolam, oling bu pulingizni. Amaki, mandan xafa bo'lmang. Man ham oddiy ishchiman. Bunaqa narsalarni xo'jayin hal qiladi. Mayli, bolam. Shunaqalar ham ko'payib ketdi. Kasb qilib olgan, bular. Shoshmang, to'xtang doda. Oybekjon, qarang. Bosma tabaka sariq yog'da qilingandan. KFCdan qanot, oyoq grill qilib, assortiment qilib, chiroyli dodaga tayyorlab bering. Bolam, uncha narsa kerak emas. Qornim ochligi uchun so'rayaptim. Ertaga pensiyam chiqsa tashlab ketaman deyapti. Xijolat qilmang doda, meni tanimadingiz a? Bola, shirmoy nonlar kerak emasmi? Nonlarimiz bor. Qani, nonlarga kelinglar, kelinglar, mana issiqidan kelgan. Ha bolam, keling, nechta beraman? Assalomu alaykum, aka. Va alaykum assalom, bolam. Non beraymi, nechta bering? Non kerakda, lekin pulim yo'qda, amaki. Uyda onam bilan singlim och. Men ochlikka chidayman, ammo lekin uyda onam bilan singlimni och o'tirishga chidolmaymanda, amaki. Orqasi kuygan non bo'lsa ham bittagina non bering. Bolam, bitta emas, ikkita non mana shu. Olib keting, duo qilib qo'ying, bolam. Rahmat, amaki. Men sizga buni pulini ishlab albatta qaytaraman. Bolam, xohlagan payting non kerak bo'lsa kelavergin, xohlagancha beraman. Qadriga Qaytaraman deydi. yetsin. Mana qaytarguncha biza bormizmi, yo'qmizmi hali. Non kerakmi, non? Keling, aka, mana. Doda, 5 ekrandagi filialimizni, go'zalligi filialimizni bering xolos. Xohlagan paytingiz, xohlagan narsangiz. Qadriga Sizni doda yetsin qancha qadring bilganlarni. Holin so'rma burni osmon bo'lganlarni. Zamon siylar yashash sirin bilganlarni. Egilganga egilur, kerilganga keril. Egilganga egilur, kerilganga keril. Chiqib ketib olay. Nima qilyapti bu Matiz? E, olay mashinangni. Eshitmayaptimmi? E, olay ana shaldirab, shoshib turib o'zi o'tib ketadi tez. Ol, ol. Bir minut, bir minut. Nima bu ahvol bu? Qanaqa qilib hisob kitob qildi buni? Qaramadingmi mani oldimga olib kelishni oldin? Barobar boshqatdan qilib bersin hisobotni menga. Hisobotni buxgalterimiz Husan aka qiluvdilar. Bugun ishga kelganlari yo'q. Kecha o'zingizdan ruxsat so'ragan ekan. Ayollarnimi, bolalarnimi doktorga ko'rsataman degan. Ertaga qilsa qildirib Noinsofning salomida ma'no yo'qdir. Bepisandlik dil yaralari og'ir o'qdir. Noinsofning salomida ma'no yo'qdir. Bepisandlik dil yaralari og'ir o'qdir. Duch kelganga tavoziga hojat yo'qdir. Egilganga egilur, kerilganga keril. Egilganga egilur, kerilganga keril. Eng bevafo hamroh bo'lsang davlat puldir. Eng zarbi tez jarroh bo'lsang sahar tildir. Ikkisining ofatidan yiroq yurgin. Egilganga egilur, kerilganga keril. U boqmasa sen ham boqmay nari ketgin. Ko'ngling olsa sen ham ko'ngil olib o'tgin. Dono haqdan ortiq bir so'z demoq mushkul. Egilganga egilur, kerilganga keril.